Odamzodning eng tez sog'inadigani onasi bo'lar ekan. Onasini sog'inadi odamzod. Onasiga talpinadi odamzod. Lekin ming bor uzr so'rayman. Onasi o'tib ketganlar-chi? Ular ham sog'inadi. Sog'inganda ham qattiq sog'inar ekan. Lekin talpinishga kelganda kimga talpinishni bilmasdan goh xolasiga, goh onasini dugonalarining yuzlariga termilib qarab qolar ekan. Koshki men mana shu yuzlarda onamning chehrasini ko'rsam. Xudoga shukr, onamiz bor, lekin onasi o'tib ketganlarni yuzlariga, ko'zlariga qarab yozgan she'rim bor. Sog'inganda o'rtanadi dil, sog'inganda aylanmaydi til, yurak dardim qiynar tanamni, sog'inyapman yaxshi onamni. Qayga ketdingiz keling onajon, alla aytib bering onajon, rayhon isi tutsin xonamni, sog'inyapman yaxshi onamni. Hovlimizga gullar ekardi. Bir oq cheksam, ming oq chekardi. Haydar edi dildagi g'amni, sog'inyapman yaxshi onamni. Onajon, jon onajon, hech bo'lmasa tushimga kiring, bolam deya yana bir kuling, to'ldirayin qalbdagi kamni. Oh, sog'indim yaxshi onamni.